Assalomu alaykum aziz yurtdoshlar. Mana yana endi o'tkalamizni boqish jarayoni. Bugun 2024-yil 22-oktyabr. Kuzning 2-chi oyi. Havolarimiz ancha sovuq bo'ldi. Endi utkalarimizga ertalabki donlarni berib qo'yib, tomosha qilib o'tiribmiz, miyani joyiga qo'yib, dam oltirib. Kommentariyada o'ta ikkita qiziqqan yurtdoshlarimiz bor. O'shalar so'ragani uchun buni kasal haqida gapirib o'taman. Bu narsaga kasallik tegmaydi. Menda unaqa holat kuzatilmagan. Shu sababdan aytaman bu narsani. Bu tomonda esa jo'jalarimiz bor. 2 dona. Bu asli 3 edi. Bittasini o'zimizda itimiz bor, o'sha tepada o'sha yeb qo'ygan. Ko'rib turganlaringdek shaftolondagidagi itimiz oldiga yaqin borib qo'ygan ekan. Yeb qo'yibdi bittasini. Hozir mana shu 2 donasi qoldi. 1,5 oylik jo'jalar bular. Qolganlari esa kattalari. Yana o'rdaklar. Bularga bug'doy beryapmiz. Ertalabda. Ana shu ko'rib turgan bankamizda bug'doylarimiz bor. Mana shu bankada ertalab bitta to'ldirib berib qo'yamiz, shu bilan kechgacha yurishaveradi hovlida. Hovuzlarda suvlar esa bor. Mana shu kurkimiz edi. O'tgan videoda qo'yib o'tganman. Buni tuxumlarini olib qo'ydik tagidan. Sababi orada 2 kun tuxumni bosmadi. Shu sababdan olib qo'ydik tuxumlarini. Baribir palangza bo'ladi. Ochmaydi. Yana ikkitasi tuxum tug'yapti. Tuxumlayotganlari bor. Ularni mana shunisi tuxumda. Bu bittasi mana orqasi osilgani. Yana bittasi mana bu ina o'rdagimiz ekan katta. O'sha ikkalasi tuxumda ekan hozirgi kunda. Bu tuxumlarni to'plaganimiz yo'q. Endi bundan buyog'iga havo salqinligi uchun tuxumlarini to'plamaymiz. Qish kunida ochib chiqadimi yo'qmi? Sovuqda o'zlaring bilasizlar nima ahvolga kelishini bolalarini. Shu sababdan tuxumlarni olib qo'yganmiz. Kasalligiga keladigan bo'lsak, ularda joyi issiqroq joyda bo'lishi kerak. Tagi quruq holda tursa, uchamunchaga kasal bo'lmaydi bu narsalar. Sababi mana shu 2 bola o'rdagidan kelib chiqib aytaman bu narsani. Bular ham tagi quruq joyda yotgani uchun kasallik tegmagan hali. Undan oldingilar ham, oldingi partiyalarimiz ham kasal bo'lmagan. Kasaldan hech ham qo'rqmanglar bu narsani, kasallik tegmaydi. Buni boqqanlar biladi. Kasal tegmasligini, yangilarga ham shuni tavsiya qilaman. Qo'rqmasdan boqaveringlar, kasallik tegmaydi. Mana shu xo'rozimiz yangi almashtirdik shu xo'rozni. Sababi almashtirmasak bo'lmaydi. Qora bosh olib keldik. Ko'rib turganlaringdek o'zi ajrab yuribdi.
suga ketdi. Qanotida bitta oqi bor. Mana shunaqa holat ham bo'lib turadi, ko'rib turganlaringdek. Bu tomondagilar jujurdagimiz, o'sha mana bunisi, bunisi og'da kelitirgani bor. Mana o'sha xurozimiz, yangi olib kelgan xurozimiz bu. Xudo xolasa bahordan xurozini yangilashimiz kerak. Biz ertaroq olib kelib qo'yardik xurozini. Yem idishlarini mana shu holatda qo'yib qo'yasizlar. 3 ta blokni qo'yib, o'rtasiga tog'orasini qo'yib qo'yganmiz. Unga pochoq va dollarni solib qo'ysalaring, chachma yeyishadi qabaqa qilmasdan. Bu cho'y elkan xurozimiz. Katta xuroz. Tovuq jujalarimiz ham bor ichida, qora shahzodalar, gibridlar. Toza emas bular. Chatishgan tovuqning bolalari qora shahzoda, lekin ularni ham o'sha o'rdagimizga ko'ki bo'lganda tagiga qo'shib qo'yganmiz, tuxumlariga o'shanda ochtirib olganmiz. Havo salqinligi uchun ular ham uzoqlagan yo'q. Mazza qilib yurishibdi mana ko'rganlaringdek. Ovozlarini eshitib mazza qilasizlar bularni. O'sha yangi kelgan xurozimizni qulab cho'qib yuribdi. Sig'dirmayapti. Bu xurozimizni qanchaga oldilaring deb so'rasalaring, buni oldingi videomizda bitta xurozimiz bordi. Bola xo'roz bu yilgi. O'shanga barter qildik. O'zimizning qishloqda bitta tanishimiz bor, o'shanga almashtirib xo'rozini yangilab qo'ydik. Endi 3-4 kun yangiligi uchun sig'dirmay turishadi. Undan keyin o'rganib ketishadi. Bu yilgi juja makiyalarimiz mana shu juja makiyonimiz. Mana buni betidan bilsalaring bo'ladi. Bu şu yangi xurozimiz mana, bola xuroz. Bu iyun oyini boshida ochilgan xuroz ekan. Veslari 3,5 kilo katta xuroz. Telefonda qanday ko'rinyapti hozir ekranda? Buni suyelikan xurozimiz, bu juda katta. 2 choydan keyin mana shu velikanni holatiga kelib qoladi bu ham. Bu ona o'rdaklar, katta o'rdak. Bunisi ham katta o'rdaklarimiz. Ana shu kurkumizni tuxumini olib qo'ydik. İki kun yotmadı, tuxumni ustiga falanza bo'ldi hamma tuxumlari. Havuzimizda suvlari bor. Havuz yo'qlarga bu suv bo'lishi shart emas. O'rdaklari bor. Yangi boqayotganlarga havuz qilishi ham shart emas. Havuz bo'lmasa ham bitta idishga suv solib qo'ysalaring, shu suvlarni ichib yurishaveradi. Cho'milish shart emas bularda. Bularni uyalarini ham buzib tashladim. Hozir ko'rsatib o'taman. Juda bardag ahvolda hali. Ularda uyalarini mana shunday qilib g'ishlarini terib qo'ydik. G'ishlarini terib bu yerda bitta xurozimiz bor. O'sha o'rdagimiz oshib chiqqan. Unga mana shu makiyonni qo'shib qo'ydik. O'zi yolg'iz yurmasin deb. Qora shahzodadan bu tuxumda tuxumlayapti. Mana shu joyga tuxum qilyapti.
Şunaqa gaplar ortaqlar. Qiziqqanlar bo'lsa kommentariyaga yozinglar. Yana video qo'yib o'taman. Mayli o'zlaringizni ehtiyot qilinglar, keyingi videolarda ko'rishguncha. Vaqt bo'lganda yana bir video qo'yib o'taman.